lekin hozirgi yurt boshi dinga erkinliklar beryapti degani qiziq bir gapda qaranglar. Mana shu odam dinga erkinlik beryapti. Mana shu odam bizga masjid ochib berdi. Mana shu odam deyotgan narsalarni eshitib hayron bo'laman-da. Yurt boshi deyotganingiz, agar yurtni boshi bo'lsa, u odamlarga dinga erkinlik bermaydi. Dinga erkinlik berish yurt boshining ishi emas. Dinni yurtni boshi dinni eng oldida turib olib, siz oldingizga imomga o'tib, sizni dinni ishida mustahkam bo'l deb chaqiradi. Shunda u yurtni boshi bo'ladi. Bu yurtni boshi mayerda turib, senlarni diningga yo'l ochib berdim, qilaver desa, sizni diningiz qaysi deyishimizga to'g'ri kelib qoladi unga qarab. Shuning uchun yurt boshi yurtni boshida turadi. Yurt mu'min bo'lsa, yurtni boshi ham mu'min bo'ladi-da, boshida turadi. Ya'ni al-imamu junnatun degan payg'ambar sollallohu alayhi vasallam, ya'ni boshliq qalqon kabi degan. U sizlarni ustingizlarda turadi. Ya'ni yurtingizlarda boshi, hammani boshida turib imomlik qiladi. Imomlik degani rahbarlik degani. Sizlarni tilinglarga aytganda yurt boshi degani. Imomni hozir yurt boshi deb olishdi. O'zi avvalgi nomi imom edi payg'ambar alayhisolam davrida. Xalqni boshqaradigan odamni imom derdi. Namozni ham o'tib berardi, xalqni ham boshqarib berardi, juma kunlari chiqib xutba aytardi. Hanafiy mazhabida sulton qatnashishi va xutba aytishi kerak. Hanafiy mazhabida. Shu shartlaridan degan. Nima esa bu yerdagi asos narsa xutba degan jumada. Shu xutbani imom qiladi, ya'ni yurtni boshlig'i qiladi xalqiga qarab. Xutba degani xitob deganida, ey xalq, nima bo'lyapsizlar? Deb ularga xitob qilish kerak. Mana shunaqa qilsa to'g'ri ish bo'ladi. Endi shu ishni qilmasa, senlar masjidingni ochib qo'ydim mana, yana ham menga shukr qilmayapsan desa, betiga tupurish kerak bo'ladi. Biz masjidni ochadigan senmi? Allohdan qo'rqqin, masjidni ochmagin, masjidga kelib bizni oldimizda turgin bizdan bo'lsang. Bizdan bo'lmasang unda masjidni ochdim, yopdim degan gapni aytmagin, bizdan emas ekansan deyish kerak bo'ladi. Mana shunaqa narsalarga sal jiddiy qaraylik. Ochib bersanglar kim yaxshi bo'laveradi? Mana yahudiylar ham masjidlarni ochib qo'ygan. Ba'zida achchig'i kelib qolsa, Masjid Aqsoni yopaman deb urushadi, lekin yana ochib qo'yadi. Nima, yahudiylar ham shu juda zo'r odamlar, Masjid Aqsoni ochib qo'ygan, namoz o'qishyapti deylikmi? Boshqa kufr yurtlarida ham masjidlarni ochib qo'yishgan. Ularda o'zi yopmagan masjid, ochiq turadi. Bizda shu achchig'i kelsa yopib qo'yadi, sal achchig'i ketib qolsa ochib qo'yadi. Yosh bolalaringni kirgizma deb haligi 18 yosh yozib ilib qo'yadi. Melisalari turadi qator, yosh bolalari kirgizmay, kirgizib. Bu qanaqa endi maynavozchilik bu? Musulmonlarning boshlig'i musulmonlar masjidini ochib bersa-da, achchig'i kelsa yopib qo'ysa. Achchig'i kelsa yosh bolalarni kirgizmay qo'ysa. Yana achchig'i ketib qolsa, endi yosh bolalar kiraversin desa. Ertasiga yana achchig'i kelsa yana melisalarni olib keldi. Ya bu maynavozchilik bu. Allohdan qo'rqmaydimi? 2 yildan beri boshqaradi. Haligacha yana kecha to'polon qilishayotgan Facebookga chiqib, falon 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 masjidlarda yosh bolalar haydayapti. Hatto videolarga olibdi. Milisiyalar quvib yurib, olib kirib, do'q qilib shuna qilayotganlarini. Mana shu narsalarni o'ylanaylik, Allohdan qo'rqaylik, o'shnaqangi boshliqlarga nasihat qilaylik. Ana shu nasihat qilishni biladigan, Allohni kalomlaridan xabari bor bo'lgan, shuni o'tirib olib, shuni omonat deb olgan insonlar chiqib aytinglar, "Ey yurtni boshi, yurtni boshida turmasang, yurtni boshi emas, itni keyingi oyog'iga aylanib qolasan, Allohdan qo'rq" deya olsin. Desin. Shu farz. Bizga och berma, erkinlik yarat beradigan sen kimsan? Erkinlik Alloh bizga namozni farz qilgan, shundan beri o'qiyapmiz. Qamasang ham o'qiyapmiz. Qamoqda tirnog'imizni sug'ursang ham o'qidik mana. O'qimagin deb sug'ursang ham o'qidik. O'qiveramiz o'zi, tirnog'imizni sug'urib, kallamizni olsang bo'ldi, qutulasan. Bo'lmasam o'qiymiz. Masjidimizni yopib qo'ysang, uyimizda o'qiymiz. Baribir o'qiymiz. Bu seni muammoing emas, sen o'zingni joningni qutqarganda qiyomatda Xudoning yonida javob berish uchun bizning yonimizga kelib, oldimizga o'tir. Boshimizga chiqmaydi, faqat Allohda aytganini qilib deyishimiz kerak. Allohda aytganini qilmasang, boshimizda joy yo'q, orqaga o't deyish kerak. Ya'ni inson deb qaraylik. Hali bizda sal kursiga o'tirib olsanglar, Xudo deb qaraydigan tushunchalar bor. Mana shu narsalardan to'xtalaylik endi bo'ldi. Mu'min odamlar bitta Xudoyimiz bor.
yetadi shu la ilaha illalloh deyapti. Boshqa hali kursida o'tirib olgan hammasini xudoga qaraganda qaramaylik. Banda qorni og'rib ertaga bir ich burug'ib qolsa ham o'lib qolishligi mumkin. Hech kim bunga kafolat bermagan o'lmaydi bu deb. Aroqqa bo'kib qolib ham insult olib o'lib qolishi mumkin. Mana o'lishyapti odamlar, ko'ryapmiz. Ana shuning uchun sen o'lib qolasan, o'lguningcha bandalik qilib qo'ygin bugun mana. Ramazon tavba qilgin. O'tgan Ramazonda tavba qilmasdan o'tkizib yubording mana yurtboshi bo'lsang ham. Bu Ramazonda tavba qilgin, baraka topgin, Allohdan qo'rqqin deb turib, ana shu minbarlarda aytish kerak shuni. Nima qiladi? Alloh yetkizmagan azobni yetkizadi mashina deb qo'ysanglar minbardan. Yetkizib olinglar, zato Qur'onda hukmini yetkizganman deb qiyomatda mazza qilib Allohning huzurida mana omonatingni berganman. Mashaqqat qilib olgan ilmimni aytganman, hech kimdan qo'rqmasdan, yurtboshimdan ham qo'rqmasdan haqda aytganman. Hatto o'sha payg'ambaring orqali vahiy qilgan narsangni topdim hayotda. Zolim hokimga haqda aytib o'lib ketgan odam shahidlari saydi deding, mana keldim Parvardigorim deydigan bo'lsin. Turibdi-yu shunaqa imkoniyat.